Assalamu alaikum qarindoshlar. Bahar geldi. Hammalarning bahar bayramını tabriklayman. Bu bahar bizga yaxshi xabarlarni aytyapti qarindoshlar. Bu baharning bizga oyog'i yarashsin. Kechikkan bo'lsa-mu bugun bahar bayrami kuni dunyoning hamma yerida Navro'z o'tkazyapsizlar. Nurg'un qarindoshlarimiz, minglagan, 10 minglagan, millionlagan qarindoshlarimiz qanjiqlab turib baharni qarshi oldi. Nurg'un qarindoshlarimiz o'zini ruhiy jihatdan xalqini xush qilish uchun shuna tik turib bir xo'shallik huzurini ko'rsatyapti. Lekin Uyg'urlarning ichida bu bahar bayramida haqiqiy xo'shal bo'lib kirgan birma Uyg'ur yo'q. Biraz umid bilan kirgan Uyg'ur bor. Shuning uchun men mushu bahar bayramining oyog'i yarashib, bütün dünyadaki qarindoshlarımning ota-onasining, urug' tuqqanlarining, bola-vaqillarning, Xitoyning lageridan, turmusdan, qulligidan, ish a'zoyini seçtin qizlarimizning dafsanda bo'lishini, ozod bo'lishini Allohdan tilayman. Mushu bahar bayrami hammamizga oyog'i yarashsin qarindoshlar. Arzuyinglar amalga oshsin. Mushu bahar bayramining oyog'i yarashib, tuqqanlaringlar lager turumlardan ozod bo'lib, quchoqlashib ko'rishinglar qarindoshlar. Bu bahar bayramiga bir xo'shallik gaplar, bir xo'shallik uchurlar kelyapti qarindoshlar. Shu xo'shallik uchurlar hargiz nazariya bo'lmay, amaliyotga aylanib, xo'sh bahar bayrami bizga bo'lsin qarindoshlar. Muşla amalga oshsin. Allohning oldida bizning tilaklarimizni amalga oshirgan vaqti bo'lganda qarindoshlar. Bu bahar bayramida tilaklarimiz ijobat bo'lar. Aşı namoyish qilayotgan onalarning orzu armonlari amalga oshar. Aşı Anqaraga ketib qolgan 19 xonimlarning ballarini ko'tarib, ballarimni qo'yib, vatanimdan chiqat degan so'zlar amalga oshar. Aş turmudikilarning nolisi, lagerdikilarning nolisi, qizlarimizning nolisi Allohga yetganda, shunga bütün turmuning ichi teshidiki, lagerdiki, dunyoning hamma yeridiki, hatta aş kortlar rayonida tutilib turgan asirlar, turmulardiki, Taylanddiki barliq qarindoshlarim az qoldi bizning nijotlikka chiqadigan vaqtimiz. Chidanglar, g'ayrat qilinglar, qo'lni qo'lga tutishib, cho'qim ozodlik harpisini kutib olamiz. Bahar bayraminglarga muborak bo'lsin.